İşlerin bir kursatı töylük ha? Ha, barlar bu. Wow, wow, wow. Lük. Yaxşat ha? Yaxşat. Ya da bar bar, ya da bar. Gazda hem benzinde müradı mı? Ha, ikilesi. Ha, karı. Nul bir bar. Mehnat kamınadı. Bunu bu yerde uyak uyak alıp yürüdü. Tüyge, boyge, narasumge alıp yürüdü gamboşuna. Bunu kabı aldı, şimdi yengil rak başına alayım diye çatı attı. Bunu nevara alıp yürüdüm bak. Haa. Sağlayam şıkkı, satıraşını popüledim. Haa, zınaşıt, ısı yapsız. Maladiyiz. Gap yok. Niyet, niyet kılıç gerek. Niyet. Karı adamlar küçülük böyledi, bu ya küçülük. Starı çok akı. Yok, gap yok, barakasını bil. Çöyden niye oda atayım mı? Dostlar, et olmuyor mu şu gülüge? Vaz 20 burda nöl etti. Başlı da aşağıdı mı? Siz kim neş bu lakı? Selamünaleyküm. 3000, yıl ne etti? 70. Uca... Neyse, Serioğa gidiyor. Сколько качат пенсина? 3000. Достар, мына 3000 долларга, достар. Акамыз өзүнүкү экен, энди булмады. Кошит обзор ачты. Газдар эм бар. Бу мал томонда эм тынныклар бар экен, вазган өттү. Ассаламу алейкум, кадырдонлор, чарчамайсыздарбы, кайфиятлар жакшымы? Силер үчүн мына Сергей машин базары абетте келип, видео обзор кылып берейин. Албатта, прямой эфир болады. Yokal degen umiddamız, kola kodlaş üçün ne deyiniz? Bloggerlar hamaz like soruyor, like soruyor. Like, ne üçün? Maşın üçün hamaz, maili bir hizmatımız üçün, harbi hizmat üçün. Bas kursaların, kursamı biramız, akı honla like basıyor deyip. Çepte ürgen akılkamız, baktığınızı soğuman bolsun. Hammanın işine ruvaç, baraka versin. Kününüz yakşı olsun dostlar. Olmasa biz, abzorumuzu Sergeli Maşın Bozor'dan boşlayımız. Bugün sanamız. Bugün akı sana neçiydi? Sana? Yarın neçi oğlum bugün? Ha? Çok kız. Top kız. Top kızınca iyi yıl haftanın yakşambı günü. Sergeli Maşın Bozor'dan dostlar. Hamla gülümat. Dostlar yol yolu ki bana Sergeli Maşın Bozor'dan jügullarını şunca kısık hakkı naklarını tanışır bu tamam. Tak 1986 eken. Aka nakı neç bile eken aka? 1.5 dolar. Motor radnoy mu? Kim bile oynayacaksın? 011 motor. Gaziyen var mı? Dostlar 1.5 dolar eken. Eğer kısık adıken bosa. Ha, telefonun rakamları var ekan 99'lik 647 36 15 rakamlı telefon ku bağlanishlaringiz mumkin dostlar. Mana dostlar. Mana salondan bir qisqacha ko'rsatib o'tayin. Shu yo'l yo'lakay sizlarga Jiguli narxlarini ko'rsatib o'taman mana dostlar salonlari. Aka Jiguli sizdanmi? Ha? Mana bu sarq. Nech pul deyapsiz? 2.5 ming. 2.5 ming dollar ekan dostlar. 2.5 ming dollar. Motor radnoy mu? 2.5 ming dollar. Aka sizniki nechi pul? Bu kimdan ekan? Vaz 2106. 200. 2200 deganmi? 2200 dollar atrofi. Va. Mana bu Jiguli bor ekan. Sizdanmi bu? Nechi pul narxi? 2800. 2800. Yili nechi? 87 gaz ham bor ekan ha? 87 75 litrlik gaz bor. Vaz 2006 mi? Motorlar radnoy mu almashganmi? 6.06 motor mu? Mana dostlar, ichki ko'rinishlari. Telefon nomerlarni qoldirib qo'yamizmi aka? Nomeringizni qoldiramizmi? Reklama. Ha, shu bozorga tushdik bir patichlarga. Patichlarga narxlarni ko'rsatib o'tay debmiz. O, sariq Vaz 2106. Yili necha aka? 88. Nech pul deyapsiz narxini? Xurshid Abzor aka, ha? 2.5 ming. Yili 86. 88. Ha, 88. Motor? 03 motor. 03 motor. Borch qancha qilib berasiz? Borch nech pul qilib beryapsiz? Salonni tinni qilib qo'yib qo'ygan ekansan. Ishlari ham zo'r ekan. Gap yo'q lekin. Gazi ham bormi? Gazi ham bor. Aybi yo'q. Aybi yo'q. Mana do'stlar. Qani? Qaysi birini ochyapsiz? Hey, yo'q, eshikni bitta ochib yoping. O'shansiga mazza qiladi, odamga ochib yopishiga. Mazza. Geliklarni kirib turadi. Gap yo'q. Telefon nomerimizni qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting nomerni. 99. 99lik? 099. 099. 4080. 4080. 4080 do'stlar. Telefon qilaverasizlar. Qaysini qilish kerak ana, ko'rsatish kerak. Do'stlar, albatta. Nima deymiz? Lak bosib ko'rsa, albatta mehnat yoqadigan bo'lsa. Assalomu alaykum aka, narxini nechi pul ekan? Bilsak bo'lamiz narxini. Mashinani. Ha? 6000. O? 12-yil, 12.
12 2012. 12 2012. Gap yo 6000 dolar. Qancha dediz? 6000 dolar. 6000 dolar. O. Dostlar, o injektor motor ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog'ingiz yaxshimi? Akkumulyator ham yangi ekan. 4-chi pakalani gazi bormi? Ha. Ey gap yo gap. 6000 dolar. 2012 model qanaqa edi bu? 04. Furgon, dostlar. Mana, ishlarga salafanlardan taqib qo'ygan ekan, mana chiroyli qilib ber, gap yo, gap yo. Benzinda ham yuradi. Eng qizig'i do'stlar, 4-chi pakalani gazi bor ekan, injektor motor. Mana tepasida mana. Bemor yuk ko'rsangiz bo'ladi, balonlari. James balonmi? Ha, aloqaga nomer qoldirasizmi aka? O'zingga chiqaversin. Menga chiqib aka, keyin siz qayerdan topaman aka men. Ha, bo'pti aka, mayli. Salom aka. Sizdanmi? Nech pul deyapsiz narxini? Buni sizdanmi? Nech pul deyapsiz narxini? 4 million so'm. Ha, 4000 dollar. 4000 dollar. 4000 so'm degan vaqtda kursim o'lib ketdi. 4000 so'mga ham. Aka, kun issiq boshdan o'tyapsiz ha. Xo'p, yili necha aka? 2007. 2007 4000 dollar do'stlar. Injektor motor. Nimasi bor aka? 5 chalik korobka gazi bor, mana do'stlar. Qaraganchi oladi mana. Ha do'stlar, ishlari ham. Shu do'stlar, birontar kamchilik bo'lsa uzr so'rab qo'yaman, shu Sergel mashin bozor yo'l yo'lakay, sizlarga bir ko'rsatib o'tay, realni kadrlardan. Mana do'stlar. Telefon nomeri necha aka? 99lik 100 13 13 57 Sabır aka. Sabır aka. Gap yo'q aka. Bog'lanmasa do'stlar yoqadigan bo'lsa. Biroq tar kamchilik bo'lsa, oldin uzr qo'y. E, bu Jiguli nega bunday bu? Ha? Ko'tariladi. A, zavodsa ko'tariladimi? Voy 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 voy. Qiynadi. Nech pul aka narxi buni? Do'stlar, Lada Vaz 2107 2011 yil. Pnevma Podvevski Merc salon usilitel sambufer 60000 km probeg 11000 dollar. A bu zavodxona ko'tariladi deyapsiz a? Hech gap yo'q. Gap yo'q. Do'stlar, gap yo'q. Mana shu mutrasini tushirib qo'ymasam. Do'stlar, VAZ 2107 ishlab chiqargan yili 1987 dediz a? Esdan chiqib qolaveribdi aka, 82. Xo'p, do'stlar, mana ko'rinishi ajoyib. Dahorda Sergelida eng olti Jiguli deb aytamiz va motor 03, do'stlar. Och bir ochib ko'rsatasizmi motorni? Ha, motor bitta ochib ko'rsataylik. Mana do'stlar, turishi juda ham chiroyli. Polni kraska bo'lgan, endi o'zining yiliga yarasha. Mana do'stlar, motor qismlari. Va gazda yuradi, benzinda ham yuradimi? Ha, benzinda. Benzinda ham yuradi. Va qani navrotda nimalari bor ekan buni? Bir ishlarini ko'rsatib o'tsak. Shunday o'zining standart, ha? O, lekin sidinkalar almashib qo'yilgan ekan. Mana do'stlar, ichki salonlari. VAZ 21 adashmadimmi? VAZ 21 03. 07. 07, motor 03. Motor 03. Motor 03. Mana do'stlar, ichki ko'rinishlari. Mana, magnitofonlari o'zining. Lekin tirishlikda ekansiz aka. Ozodan chiroyli qilib qo'ygan ekansiz. Qani, mana do'stlar, ko'rinishi. Orqasidan bagaj bir ochaveramizmi? Balonlarning holati yaxshi holatda. Endi albatta shu mashinaning yiliga yarasha taglari kraska sepilgan, chiroyli qilib bozorga sotish uchun chiroyli uxajut qilib qo'yilgan. Orqasidan mana metan 60 talikmi? 65 talik. 65 talik. Taglari chirgan joylar nima deydi? Yo'q, o'ziniki. Tagini bitta ochaversak ochiladimi? Shunga qilingan. U shunkasi ham bor ekan, do'stlar. Endi bu narxi necha pul deb o'ylaysizlar, hurmatli do'stlar? Bo'lmasa narxini aytib o'tamiz. Qanaqa muammosi bor aka mashinada? Kardan ozgina dovush chiqadi. Kardandan ozgina dovush chiqadi. Olona xarajat qiladimi? Ozmas? Ozgina xarajat bor. Xarajati bor. Xo'p, benzinda ham yuradi. Telefon nomerini qoldiramiz. 97. 97lik 717 16 16 99. Do'stlar, yoqadigan bo'lsa bemalol telefon qilib boring, do'stlar. Va keyingi hafta mana. Do'stlar, video obzorimiz davom etamiz. Kun isib boryapti, qo'ldan kelgancha. Aka, narxi necha pul ekan mashinaning?
Ha? 4600. Bir ko'rsatsak bo'lan salonlarni. Bu salonlari eko kojadan qoplangan, ancha qaralgan ekan, savdo bo'lyaptimi? Yo'q, sanqilur. Gapi yo'q, bu mo'jina bozorda hali. Bozor savdo bo'lyaptimi hozir? Sen blogermisan sen? Shunday, shunday. Blogermisan? Vo, injektor motor ekan do'stlar, VAZ-2107. Saka diskalar. Yili necha dediz? 2008 ekan do'stlar. Motor. Radnoy motor. Diska qormizdan hammasi aka. Diskalari. Mashinada ulangan joylari yo'qmi? Tindiqmi? Mana do'stlar, kimga yoqadigan bo'lsa, nomer nechaki? Orqa ko'rinish kamerasi ham bor ekan. Orqada 65 tallik metan. Do'stlar. 4600 aytilishi. Kelishib berib yuborasa 4600 aytilishimi? Aytilishi, endi bozorda savdo bo'ladi degan plus minus bo'ladi-ku. Nomerda ayting, telefon nomeri. 90'lik 902 44 24. Dostlar telefon kılıyorlar, Xurshid Abzordanmiz deb dostlar. Va mana bu tomonda kim Bardavoy VAZ-2107 mayli. Va keyingisi VAZ-2106 saka diskalar bilan. Aka narxi necha pul ekan? Narxi necha pul ekan? Mashinam assalomu alaykum. Narxini bilsak bo'ladimi? Yo'q, prosim. 3000. 3000. $3000. VAZ-2106 1987 yil. Gaz pazlari bormi? Gaz yesda? Ha, da. Dollar 75 VAZ-2106. Do'stlar. 03. 03. Do'stlar. Oldi faralar 06 ekan-da. 06 fara, lekin 03. 03 da bitta fara bo'ladimi, ikkita fara bo'ladimi? İkkita bo'ladi, bas. İkkita bo'ladi, ha? Bo'ldi. A 06 da menimcha qanday ajratish mumkin? Biz endi ko'proq GM'ni reklama qilaverib turibmiz. Qani, qani. Qani, Powerot bormi? Ha. Shundan ham ajratsiz bo'ladi. Ha, Powerot. Mana. Ha, bundan ajratsa bo'ladi, ha. Znach 06larda yo'q. Ha, tep-teks bo'ladi. Ha, buniki, ha, tushunarli. Narxi necha pul deyapsiz? 3000. 3000? Gazga ham, benzinga ham yuradimi? Ulangan joylari? Qishiq-peshiq ulangan joylari yo'qmi mashinani? Yo'q. Urilmagan? O, tavla başı zor ha. Ne tavla tavlası mı? Dostlar, bana. O, monitor, Tesla monitorlar var. Aldağa görünüş kameralı, salon. O, dar koyulu genekan. Gap yok. Benzin gen, gaz gen, bir adı. Neşte alık metin arkasında? 65 talik, oy. 65 talik, dostlar. Pitbull. A, nomer da etin eken. 93'lük 560 560 44 74. Bola genç kaydı nakneş bulgu yarası. Real ne olay diyorlar. Kelişemiz. Real ne olay kelişemiz. Çok telefon astayım da nomer. Bratan. Nomer telefon astayım. Nuka diktuyte. 90 kod. 90 kod. 900. 900. 70. 70. 46. 46. Telefon nomerlerini kaldırdık. Va mana shu Jiguli ko'zimga ko'rinishi bo'yicha eng arzoni bo'lishi mumkin deb o'ylab o'tiribmiz. Agar egasi bo'lsa, hozir narxini so'raymiz. Aka, furgon kimniki ekan? Kimdan furgon? Nech pul ekan narxi buni? $1000 bormi? Do'stlar, $1000 bormi ekan? Sizlarga hozir $1000gacha ko'rsataman, harakat qilaman. Nu, lekin Sergeli mashin bozorida ko'pchiligi udar-udar Jigulilar bor, zo'r-zo'r Jigulilar. Altan 07 var ekan. Oh, oh, oh. Yili necha ekan aka? Yili. 2008. VAZ-2107, ну, такой дерзкий болып тұрды. Четкий болып тұрды, достар. Инжектор мотор екен. Инжектор мотор 2008. Урылған жайы бар ма, жоқ ма, аке? Ха? Нөмірі қалды ма? Просто нақын айтып отырайық. 2008. 5800 доллар екен. Урылған жайы бар ма, жоқ ма, аке? Telefon nomerini qoldirmaysiz, faqat podpishchilar narxlarini bilsin, ha? Qarshi emasmisiz? Salonni ko'rsatib qo'ysam? O, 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 do'stlar. Akamiz telefon nomerini qo'ymang, deyapti. Shuvoy, do'stlar, mayli, to'g'ri emaslar. Faqat narxi 5800 ekan. Ну, такой. VAZ-2107 saka diskalari bilan. 1800.
Üçe yakın. Yeli. Bu ne? 96. Neç bırakın narkı? 4000 dolar dostlar, 96. Bu leken injektör motoru olmaz dostlar. 4000 dolar, 96. Bu kimden eken eke? 4000 dolar, 96. Bunu kimden eken? Ha? Kursu da zor eke, YouTube kanalı. Bana 1000 son bir eke canlılar. Neç bırakın eke maşın? Neç bırakın baba? 15 milyon diyor. 15 milyon? Ne? Kimden? Sizden mi maşın? Sizden mi? Sizdeki mi maşın? Ha, böyle. 15 milyon dostlar. Kança o 1000 doları 10 milyonla gibi biri orası mı? Biri orası. Biremez biz kelişsek bu öldü o şakalı diken adam. Maşın diye İngiliz mi? Ha yandı. Sal Sivizir ağdan kurası mı? Ya dev olmak. Dev olma? Yok lakin sizler bunun sadık edirleriz. Ha? Sadık mısın mı? Ama ki? Baba? Maşına sadık mısınız? Ha? Sadık adam satmaydı da az yanaşıklar yine aydın mı? Yok, yani boş kalacak. Yılın ettiniz mi? He. Vazgın var 06 mı? 03. 03. Motorları? Motorları zor. Bari yine az yine yendi 76 oyunu harcet kalıttı var. Men 2000 dolar ha. Telefon numara kaldıramız mı? Aytin baba. Telefon numaram 91'lik. 91'lik? 900-793. Aha. 94-60. 94-60. 1000 doları bir orası. Bir orası. Ana dostlar. Hayli bir kıskaçı kursatı tutayım. Ana dostlar. Salon kısımları. Ana. 140-150 diyebdi. Oo. Dostlar. Telefon kapı balon orası bu anasın. Ana. Ve yana kaysa maşınlarını kursatı tutayım dostlar sizlere. Nari tamında jügüller serap. Albatta dostlar. Koldan kelgancha. Aka nech bo'lgan narxi? Assalomu alaykum. Yo'q, ovoz. Yo'q, agar telefoningizni qo'ymayman aka, prosta bozorga tushdim, narxnomasini. Narxnomasini ko'rsatib o'tay patchlarga. 5000 dollar, 2008 ha, injektor. Urilgan joyi bormi? Yo'q. Telefoningizni qoldirasizmi? Ayo, endi agar fohishingiz bo'lsa, demoqchiman da. Yo, yo'l-yo'lakka olib ketyapman da aka, xafa bo'lmang. Dostlar, shunaqa. Qiyin. Mashin bozorda obzor qilasham. Sizlar o'ylaysizlar, keladi, tarsas obzor bo'ladi. Yo, unday emas. O'ziga yarasha mehnati bor. Bu yerda ko'pchiligi qarshi chiqadi video obzor qilishga. Shuvoy, realni shunday, mashin bozorga tushib, narxlarni ko'rsatib o'tyapman. Dostlar, har xil mana. VAZ-21 06 deysizlarmi? 03 deysizlar mana qora, VAZ-21 06. Ey, og'a. Mana shu og'am pastdan reklama qilamiz. Charchangasiz kayfiyatlar. Mana realni kontent bo'lyapti. Qaysi yangi mashinalardan keldi? Mana. Takansa yangi mashin. Eng arzonidan. Bular nechta bo'lyapti mana qoralar? Oramızdagi xudo xolisa inshaalloh so'ramiz 4000. 4000 bor. 6 motor karokkalarning bo'lsa ham 6 gazlari bor, jentriga bog' kraski sepilgan. Tayyor mashina navrotlari bilan narx 4000 xudo xolisa kelishtirib beramiz. Sizlar lekin zo'r mashina bo'ladi. Shuningizga besh ketamanda. Voy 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 voy. O'tgan videoni ko'rdingizmi? Normal prosmotr turibdi. Ha, yaxshi. Telefon bo'ldimi? Telefon vechni bo'ladi. Telefon vechni. Tinmaydi. Mana gap yo'q, gap yo'q. 4000 dollar do'stlar. Nima deydi do'stlar? Yoqayotgan bo'lsa, albatta like'lab bosib qo'yamiz. Do'stlar. Mana. O, barakasini bersin, gazlari ham bor ekan. Aka, sizning mashinangiz ham yoqib qoldi-da? Yo'q, bu ham meniki. Bu ham siznikimi? O, do'stlar. 3.5 ming. 3.5 ming dollar. 97 ekan. Nechta bu motor? 3 motor. 03 motor. 6 karobka o'tkazadimiz. Mashina benzinli. O'shaning uchun 3.5 ming so'raymiz, kelishtirib beramiz. Benzinda 3.5 ming. Yo, pa bir qo'l ko'tarib qo'ying patchlarga. Charchamayapsizmi? To'xta. Ye, ana endi tanidi. Mana mana shuni endi tanidi. Auf degan. Mana do'stlar. 3.5 ming so'rayman, kelishtirib beraman. 3.5 ming dollar, do'stlar.
Do'stlar, xafa bo'lmanglar, chala abzur bo'layotgan bo'lsa, mana sizlarga kelib, pramoy efir qilib, buni chiqarib beribman do'stlar. Hech qanday montaj bo'lgan yo'q, boraman. Bitta render qilib yuboramanda, hech qayerdan kesmayman. Raz-raz tarsas qo'yib yuboraman. Shu bois do'stlar, mehnatimizni qadrlagan holda bitta like bosib qo'ysangiz, xursand bo'lib yuraveramiz do'stlar. Akalar, charchamanglar. Eng arzoni nech puldan ayting, eng arzoni. Mana shu. Gap yo'q. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90-134-82-80. Zo'r ranglari ham bor. Ko'rsatib o'taman sizga telefon qilib. Do'stlar, mana shu yerdan hozir ko'rsatib o'taman. Yoqqaniga mana shu do'stimizni kib telefon qilib yuraveringlar. Mana. Mana. 4000 so'm olaman. Mana do'stlar. Sevgili mashin bozor, kun isidi. 40 gradus bo'ldi. Soat millarimiz 11. Do'stlar, mana shu qo'ldan kelgancha sizlarga mashina narxini tanishtirib o'tdim. Eng arzoni boya ko'rsatganimdek 1000 dollarga eng arzon Jiguli chiqdi. Yi mamtonga ham bitta yavishni Jigulicha bor ekan, u sparalar. Bu yerda Eminem akam kutilyapti. 95 ekan, 2000 dollar do'stlar, vaz 2106, 95 2000 dollar. Xullas. Do'stlar, mana aka, narxini nechta bo'lgan mashinani? Ha? Narxi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? 2400. 2400 model Lada Samara. 94 ekan. 2400 bo'lishimi? Gaz ham bormi? Yo'q, gaz yo'q. Motori nechilik bo'ladi bular? 1.6 mi? 1.5. 1.5. O, lekin Nexia'dan oladi bu, ha? 6 sekund oladi. Gap yo'q. Telefon nomerini qoldirib qo'yamizmi? Ayting nomerni. Yozvaring, 94lik. 94lik? 342 40 40. Do'stlar, telefon qilaverasizlar. Podpichiklarga necha pul qilaverasiz aka? Ha? Podpichiklarga. Podpichiklarga necha pul qilaverasiz? Klient topasam beraman. Mangacha. Sanga beraman. Barakasin bo'lsin aka. Sog' bo'ling. Abbos. Gaz bosing aka. Xo'p, do'stlar. Nimani ko'rsatasiz sizlarga? Mana Jigullar 95 bor ekan. 95 UAZ 21. Aka, narxi necha pul ekan? 1800 dollar. 95. 5 motor ne qanaqa? 06 motor. Charchamang aka. 16 vaz 06 bor ekan. Salom aka, yil necha ekan? Yoqimli shunaqa aka. Nech bo'lgan narxi? 2000 2000? Yil necha aka? 85. 85 2000 dollar. Do'stlar, tomonda kobutlar boshlandi. Mayda Tiko ham bor ekan. Tiko ham bir ko'rsatib o'tayin va shu bilan videomizni yakunlaymiz do'stlar. Yoqadigan bo'lsa like lab bosib qo'yamiz. Aka, Tiko necha pul ekan? Ha, aka, Tiko sen necha pul? 2800. 2800? Yili necha? 2001. 2800 dollar do'stlar. Mana Jiguli pulida. Nomeringizni qoldirib qo'yasizmi? Podpichkalarga? 94lik. 94lik? 640. 640? 50. 50 go'n necha pul qo'yasiz bo'lishini aka? 2800. Mana do'stlar, salomlar. 2800 so'ralyapti, kelishib beriladi do'stlar. Mana savollar. 150 ming halol yuradi. Benzinda yuradi. Endi buni gaz qo'ysa uyat bo'lib ketadi-da, to'g'rimi? Do'stlar, barakasin bersin aka, sog' bo'ling. Nech pul aka? 10 ming aka, litr. 10 ming. Nimanikidan bu? Olchaniki. Olchaniki? Ay. Gap bo'lishi mumkin emas aka. Qo'lim zont bo'lmaganda aka, prosta narxiga qiziqyapman, odamlar qiziqadi. Xafa bo'lmang-a. 11 ming so'm do'stlar, kompot. Nimaniki? Olchami? Olcha. Gap yo'q aka, barakasin bersin. Do'stlar, 86 UAZ 2106 adashmasam. Motorlar rodnoy mi aka? Rodnoy. Qani bir ishlarini bir ko'rsatib qo'ysak motorlarini. Rodnoy motor. Mana do'stlar, stenasi. 100% kraska bo'lgan, bozorga tayyor holatda chiqyapti. Oldin ochamizmi? Mana do'stlar. Motor rodnoy, akkumulyatorning holati yangimi, xohal akkumulyator? Yangi motor yangi. Ha, gazda yuradi, benzin qo'ysa ham benzinga yuradi. Benzinga ham yuradi. Gap yo'q. Yili necha dedingiz? 86. 86 do'stlar. 86. Balonlarning holati o'rta holatda va salon qismlarini ham bir ko'rsatib qo'ymasak, obunachilar xafa bo'lishadi, amaki. Qayerdan xudo xolasa? Angrenda mashina. Angrenda yurgan mashina. Ha. Salon qismlari endi o'zining yiliga yarasha. Mana do'stlar, o salon qismlari toza, chirilmagan, yuk bermagan, tanaqmasin. Mana. Orqada nechta metani?
Mana do'stlar. Taglari kraskasiga qo'yilgan ana amortizator. Aka, bu qanaqa muammosi bor? Muammosi yo'q, qanaq mashina. Tiniq, xarajat qiladimi, qilmaydimi olgan odam? Xarajat qilmay minaveradi. Orqasi ochilmadimi, aka? Mana. 65 talikmi? Tagini bitta ko'tarib olsak, chirinmagan, toza turibdi. Mana do'stlar, taglari. Xullas aka, oxirgi bo'ladigan narx necha pul mashinaning? Chiqadigan joyi. Chiqadigan 2200 beraman. 2200 ga ketdi. Ha, yaxshi siltasa qo'ldi 2000 ga beraverasiz, ha? Nasib qilsa. 2200. Do'stlar, ma'qul kelsa telefon qilib bog'lanamiz. Telefon nomerini aytib o'ting. Nomerini ayt, anonikan, ismini degan. Do'stlar, mana Sergeli mashin bozorida ertalab soat 10 kun shunaqangi qizdiryapti telefonlar. İşlemeyen kolada az gününü sığla, şu boyu son tık tutuğu gelme, telefonu düşmezlik için. Hizmetimizi kadirin kolada bitti like'ça ve pasta abunaca var. 90 bulamız, 93'lük. 93'lük. 188, 10, 50 rakamlı telefon kup. Dostlar, bağlanan orasılar, Hurşit Abdurdağımız deyip. Sağ olasın bak, hangi hafta maşına koyduk. Dostlar, VAZ-21-07, 2008 yıl Radnoy motorda. Kraskasını aytib olsak, 100% kraska bo'lgan bari bura. Hajibka sepilgan. Hajibka sepilgan, urilgan, turtilgan joylari. Motorni bir ochib yoramizmi aka? Mana do'stlar, ko'rinishi albatta sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Ko'rib turibsizlar, Radnoy O injektor motori. Akkumulyatorni holati yaxshi. Ham benzin, ham gazga ham yuradimi? Yo faqat gazgami? Yo, gazda ham benzin. Gazda ham, benzinda ham yuradi. Muammosi qanaqangi muammosi bor? Oladı mı aladı? Balonların holati yaxşı dostlar. Bir aylantırıp ko'rsataman i salon kısmına o'taman keyin. Orqasidan bir ko'rsatib o'taylik, ha? Aka. Nechtalik? 48-talik. 48-talik metan mı yo? Propan. Propan. Tagi holati ochib olsangiz aka. Dostlar, holati. Mana 48-talik propani bor ekan. Bitta zaprapa necha kilometr yuradi? 400 km yo'l shahar ichida. Ey gap. Mana do'stlar. Salonni ham bir ko'rsatib o'tsam sizlarga. Ozodagina chiroylikgina qilib qo'yilgan salonlari ham bozorga. Orqa ko'rinish oynasi yo'q ekan. Ha, mayli, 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 mayli. Faqat bez magnitofon ekan. U yoq bu yerga ozgina qarab, shu magnitofon, pangtofon qo'yib, o'ziga qulay qilib haydayveradi, to'g'rimi? Endi bo'lish narxini necha pul qo'yasiz mashinani? 4000 kami bor. 4000 kami bor. Do'stlar, ma'qul bo'lsa telefon nomerini qoldirib o'tamiz. 94lik. 672. 88 88. Barakasini bersin aka. Sog' bo'ling.